Koinot quyidagi qonunlarga asoslanib yashaydi. 1. Bo'shliq qonuni. Agar sizga yangi poyabzal kerak bo'lsa, eskisini tashlab yuboring. Agar sizga yangi kiyim kerak bo'lsa, shkafingizni tozalang. Siz o'zingizning stereotiplaringiz bilan, ya'ni bir qolipdaligingiz bilan ixtiyoriy ravishda xayrlashishingiz kerak. 2. Sirkulyatsiya, aylanish qonuni. O'zingiz xohlagan narsani olish uchun o'zingiz ega bo'lgan narsadan voz kechishga tayyor bo'ling. 3. Xayol qonuni. Gullab yashnashni va farovonlikni oldin tasavvuringizda ko'rishingiz kerak. O'zingizning ideal kuningizni batafsil tasavvur qilib yozing va uni o'zingiz ishonadigan odamdan boshqaga ko'rsatmang. Ushbu xayolingizni biron-bir yaqinroq joyda saqlang va bo'sh vaqtingizda uni qayta-qayta o'qing. 4. Yaratuvchanlik qonuni. Inson o'zining tafakkuri, sezgilari va tasavvurining energiyasi bilan farovonlikka erishishi mumkin. 5. Berish va olish qonuni. Agar siz biror narsani bersangiz, u sizga 10 barobar bo'lib qaytadi. Foyda olganingizda, uni boshqalar bilan bo'lishish juda muhimdir. Agar sizning talantingiz, iste'dodingiz bor bo'lsa va siz undan foydalanmasangiz, unda siz o'z ilohiy borlig'ingizga haqorat qilasiz. O'z qobiliyatlaringizni hurmat qilish uchun siz o'z iste'dodingizdan xursand bo'lishingiz va ularni boshqalar bilan baham ko'rishingiz kerak. Agar shunday qilsangiz, o'z hayotingizga yanada ko'proq foydani tortasiz. 6. 10 dan 1 qonuni. Koinot har doim o'z ushrini oladi. Siz ega bo'lgan hamma narsaning 10% bu shunchaki qo'llab-quvvatlovchi manbaning minnatdorlik qonunidir. Siz ushrning qanday qilib sizga qaytarilishini hech qachon bilmaysiz. Pul ha, bu odatiy hol, ammo u kim bilandir yarashish, yangi do'stlik munosabatlari, sog'ayib ketish va boshqalar ko'rinishida ham sizga qaytarilishi mumkin. 7. Barchasini kechirish qonuni. Agar siz odamlarni kechira olmasangiz, siz o'z boyligingizni qabul qila olmaysiz. Agar sizning qalbingiz nafratga to'lgan bo'lsa, uning ichida sevgi o'ziga joy topa olmaydi. Sizni yeb yotgan va sizga halovat bermaydigan salbiy his-tuyg'ulardan xalos bo'lishingiz kerak. Ushbu ro'yxat taniqli psixolog Rendi Geyj tomonidan tuzilgan.